Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti, yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'ziga. Yo, hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel, Sen kimsan, ey? Tochkani xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir, uyni Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, ha? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Qo'y. Ya, lala kutagliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha, shu bolalaringga olib keldim-da. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qaydan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku, Amerikadan olib kelinadi. Materialni ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Valbrisdan. Voy, o'lib ket. Sen kimsan? Amaki, chektira olmaysizmi? O, rossiyskimi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmanu, bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, ничё. Mana mani ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod Dima deydi hamma. Nima deb dadangman man, dadangman. Yarim Maskovlarga ketdik.